Assalomu alaykum obunachilarimiz, подписчик larimiz. Xudo xohlasa, mana bugun yana bir yangi she'rimiz bor. Shuni sizlarga aytib beraman. Xudo xohlasa, sizlarga mazur keladigan bo'lsa, she'rlarimiz sizga yoqsa, подписка bosib, gumbillatib qo'yasizlar degan umiddamiz. Yuragim tirnaydi sog'inch degan o'q. So'ng yoqar, kuydirar alamdagi cho'q. Kim aytdi unutgan deya seni, men seni haliyam unutganim yo'q. Ko'zimni oldidan ketmaydi ko'zing, qulog'im oldida jaranglaydi so'zing. Men eslatarmi o'g'il yo qizing, men seni haliyam unutganim yo'q. Haliyam sevaman seni o'shanday. Sen juda boshqacha oydan tushganday. Sen bilan o'tgan vaqt, vaqt edi qanday. Men seni haliyam unutganim yo'q. Yolg'on muhabbatni yo'qlolmayman men. Aybdorman, o'zimni oqlolmayman men. Kechir, sog'insam ham yo'qlolmayman men. Men seni haliyam unutganim yo'q. Mana shu she'rimiz sizlarga mazur keladigan bo'lsa, подписка larni bosib, paqillatib qo'yasizlar degan umiddamiz. Rahmat hammaga.